Assalomu alaykum hammaga. Coffee Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimiz kichkina Open Case haqida bo'ladi. Do'stlar, ko'pchilik biladi, men sal video chiqarishda to'xtab qo'yganman. Endi yana darsni davom etamiz. Juda ko'pchilikka aytib o'tmoqchiman, ya'ni kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki biz endi har kuni stream qilishni boshlaymiz. Demak, bo'lmasam do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Biz Open Case'imizga 1430 ta biz yig'ib qo'yganmiz va boshlanishiga lucky spin'dan aylantirib boshlaymiz. Bizaga akkauntini OpenCase uchun berib turgan Kamronbekka addushi rahmat deb qolaman. Bo'pti do'stlar, shu bilan biz birinchi bob lucky spinimizni aylantirishni boshladik. Davay. Bo'ldi mana do'stlar, tushgan narsalarni o'zingizlar ko'rib oldinglar. Xulosa o'zingizlardan bo'ladi. Kommentariyaga yozishni unutmanglar. Endi keyingi oshadigan narsamiz mana shu case bo'ladi. Kobra'ning case bo'lar ekan. Menga bu case ayniqsa mifig yoqdi. Tushishi ham menimcha oson bo'lsa kerak. Bo'pti do'stlar, biz omadimizni sinashda davom etamiz va bizaga mana shu joyda mana maska tushdi. Bizaga bu ham foyda albatta. Xo'p, mana shu ikkita o'nlik ochib qo'ygandan so'ng mana shu fragmentni ham ochishga harakat qilamiz. Davay, birinchisiga bitta tanga, keyingisiga esa hozir ochamiz. Keyingisiga esa ikkita tanga. Mana do'stlar, biz o'zimizda bor barcha bizga lucky spin va case ochdik. Menimcha normalni bo'ldi deb o'ylayman, chunki bizga maska tushdi, fragment yig'ib oldik, lucky spindan ham bu narsalar tushdi va o'zimizga vaqtli bo'lsa ham mifig oldik. Xo'p, mana shu kapitan nima deydi, maskasi, shapkasini olgan yaxshi baribir, chunki 2-chi sezonning narsasi bu. Sizlarga ham maslahat beraman. Bugungi qisqacha video roligimiz shunday iborat edi. Hammaga rahmat, sizlar bilan Coffee Gaming.